Assalomu alaykum, Tepaqo'rg'on chorva kanali obunachilari, aka-ukalar, qo'yishqozlari, qo'chqorishqozlar. Mana bundaqa gissarda muxlislari. Obunachilar, bugungi ham qo'chqorlarimizni o'sha o'ta originallaridan chiqadi inshaalloh. Videoni boshida bitta like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar, akalar. Eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchilar, оптом chilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan video syomkamizni olib boryapmiz, akalar. Hafta kuniga bugun dushanba, 22 iyun 2026 yil. Obunachilar, mana bunaqa originallarini kim chiqaryapti desalaring, o'sha o'zimizni arzonchi, оптом chi Akram akamiz bo'ladi. Akram aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kelin, G'olibjon, sizmisiz? Suyumsiz originallarni olib kelib qo'yibsiz-a? Xolos, zo'rlari keldi, G'olibjon. Obunachilar, mana bu haqiqiy toza gissar bo'ladi, akalar. Buni to'liq ma'lumotini berishdan oldin bitta bo'y-bastlarni o'lchab, keyin обзор ini qilib beramiz inshaalloh, akalar. Obunachilar, unday bo'lsa bo'yini bitta o'lchab ko'rsataylik ya buni. Qani? Mashalloh, kallalar qaranglar. Mana, obunachilar, bo'y-bastlari yerdan balandligi, akalar, mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilasizlar. 90 qayda qolyapti? 90 plus, akalar. Uzunligini ham bitta o'lchaylikchi. Qo'yingchi. Qani, bismillah. Obunachilar, mana yelkasidan uzunligi nima deyapti, akalar? Uzunligi ham 90 plus. Qo'chqor o'ta ideal состояние da, akalar, mana. Mashalloh. Dumbalari ham o'sha dahshatidan. Akalar, mana bichilmaydigan dumbadan, mashalloh. Xullas, original qo'chqor mana bunaqa simjun variantidan, kashtanni toza, bir dona begona tuk aralashmaganidan, akalar. Nima deyapti buni? Haqiqiy toza gissar. Oldi to'shlari ham oldiga mana bunaqa otilib chiqqan variantdan. Костяк lar o'ta мощный, akalar, mana mashalloh. Bitta laykni bosib, videoni tagida nomerni qoldiramiz. Shoshilib aloqaga chiqasizlar. Qo'chqorimiz mana bu umumiy ko'rinishi. Kimni lokatsiyasi yaqin bo'lsa, akalar, kelib tepasida olsalaring yana ham yaxshi bo'ladi, akalar. Buni Akram aka, yosh oyligi qanaqa? Yoshi ikki tishdan endi to'rt tishga uzyapti, G'olibjon. Yangi, ha? Ha, yangi uzyapti. Ha, Endi bo'ldi, uzyapti. ko'rindi. Harakat bor endi. Oldini kengligi ham o'ta мощный ekan, a. Ikki tishdan to'rt tishga o'tyapti ham qo'chqorimiz, akalar, nima deyapti Topida mana? hozir. Стойка siga ham bitta e'tibor berasizlar. Qo'chqor o'ta ideal спортивный состояние da, akalar, mana bu nima deyapti jullari. Xullas, buni har qancha maqtagandan asosiysi narxida. Akram aka, bu gigantni necha pul qilib beramiz obunachilarga? Bular endi, G'olibjon, bu o'zi arzon pulga kelmagan, ham turing. Hop, ko'rinib turibdi, aka. Baribir ham Bilgan odam oladi buni. Ha, inshaalloh. Bizni obunachilarimizga yengil bo'lsa, aka, olib foydalanishsa duo qilib qo'yishadi. Chiroyli qilib aytaverasiz narxini. 1700 ga qilib beramiz, G'olibjon. 1700 dollarga. Ha. Доставка si qayergacha? Доставка si ketaveradi, Xorazmgacha qilib beramiz. Necha kundan video qo'ymay turiblar, bugun mana bunaqa originallarni qo'yibsizlar Ha, sovdikda endi. desa, necha pul xayri bor, aka? Ari qilib beramiz. Endi biz aytgan bo'lmaydi, baribir hamma ham Shunaqa. so'rab oladi. Kami Shunaqa. bor. Qancha inshaalloh? Video davomida aytib ketsangiz yaxshida biz obunachilar. 50 dollar kam bersin, G'olibjon. 50 dollar. Ha. Telefon qilsa yana xayriga o'tib berasiz. O'tib beramiz. Bo'ldi, akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. 1700 dollarga 50 1650 dollar bo'ldi. Telefon qilasizlar, yana xayrini qilib beradilar inshaalloh. Nima deyapti qo'chqor, akalar? Ekranga sig'mayapti ochiq. Men uzoqdan olyapman qo'chqorimizni стойка larini ko'rmanglar, umumiy ko'rinishi. Unday bo'lsa, ikkinchi partiyasiga ham mana shuni Hasan Husanda u Husanni chiqarishni boshladik, akalar. Akalar, ikkinchi partiyamizga ham mana bundaqa birinchi partiyadagi Hasanni Husan, akalar. O'ta gigant qo'pol narsalar, akalar, mana mashalloh. Bunisi ham kashtan, umuman begona tuk yo'g'idan, mana bunaqa originalidan, qip qizilidan, o'sha haqiqiy gissarni originalidan, akalar. Nima deyapti qo'chqor? Mashalloh. Kallalari ham o'ziga yarasha mana bunaqa дерзкий variantidan, akalar, to'shlari ham oldiga otilib chiqqan, oldi kengligi ham o'ta мощный. Agar bizni manzilimiz Namanganda, bu territoriyada yaqinlar bo'lsa, lokatsiyani tashlab beramiz, akalar. Uzoqda bo'lsalaring ham labis qilgan odamga lokatsiyani tashlab beramiz, kelib tepasida ko'rib olsalaring, akalar, qo'chqorlar o'ta gigant katta narsalar, akalar. Buni костяк lari nima deyapti? Костяк lari mana bunaqa dahshatidan, akalar. Dumbalari ham bichilmaydigan varianti. Adirga toqqa qo'yib yuboraman degan aka ukalarimizga bemalol tavsiya qilamiz. Orqa oyoq kengligini qaranglar, мощный ligini, o'ta мощный, akalar. Yungini o'zi to'kadigan qo'chqor, mana toza hisori, gessar deyiladi ham. Akalar, mana yungini to'kib kelgan mana yerdan. Mana yerda yungi yo'q. Mana bu yerda ozgina qolgan to'kadigan. Bu mana shu qishda sovuqda shunaqa yung chiqaradi. Sovuqda issiq kun isigandan keyin to'kib yuboradigan variant, akalar. Qo'chqorimiz o'ta dahshat. Mana bu uzoqdan umumiy ko'rinish, akalar, mana. Nima deyapti? To'shlari mana uzoqdan bilinib turibdi, otilib dahshat. Bo'y bastlamni o'lchab ko'rsataylik buni. Qo'ying metrni. Bo'ldi. Beravering. Ha, metrda, akalar, yerdan balandligi mana 90 mana yerda qolib ketyapti. Mana. Akalar, mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilaverasizlar. Videoni tagiga nomerni qoldiramiz. Uzunligi, akalar, mana yelkasidan nima deyapti, akalar, mana qo'chqor uzunligi metr. Metr plyus ham metrga olaverasizlar, akalar. Qo'chqorimiz o'ta original udor variantdan, gigantidan mana. Akram aka, bu oyligi qanaqa buni? 4 tishdan 6 tishga Kallasi buncha chiqaryapti. Katta, kallasi вообще katta ekan a. Mana hozir. 4 tishdan 6 tishga o'tyaptimi? 4 tishdan 6 tishga o'tyapti. Bitta ko'rsatib, ko'rsatib ko'raylikchi. Hozir. Ko'rinib ko'rsatmayaptimi? Bo'l, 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 ko'rindi. Pauza qilib ko'rib olishaveradi, xudo xohlasa. Ko'rindi lekin. Yelkalari ham o'sha kattasidan ekan, oldi kengliklari lekin вообще ishqiboz bo'ldi. To'shini. Akalar, mana oldi kengligi nima deyapti? Oyog'ini yopishtirib tursa ham mana bu choti keng, akalar, o'ta. To'shlari bo'rtib chiqib turgan variantidan, akalar. Akram aka, buni ham narxini chiroyli qilib, obunachilarimizni yengil qilib. Bu ham o'sha narxda ketaveradi, G'olibjon. Bu ham 1650 ga. Ha. Ha, telefon qilsa yana xayri bor, ha, inshaalloh. Beramiz, ha. Olaman deb telefon qilishsin. Akalar, Hazillashib telefon qilishmasin. Haqiqiy qiziqqanlarga tavsiya qilamiz. Qo'chqorlar o'ta udoridan. 1650 dollarga telefon qilasizlar, xayrini qilib ishlaringni 100% bitiramiz inshaalloh. Unday bo'lsa, akalar, biz keyingi partiyasini chiqarishni boshladik. Obunachilar, 3-partiyasiga ham qo'chqorni mana bundaqa gigantidan, akalar, o'ta мощный sidan. Uzoqdan mana umumiy ko'rinishini uzoqdan olyapman. Atay ko'rib. Keyin oldiga borib buni parametrlarini, ma'lumotini berib, обзор ini qilib beraman. Oldini qaranglar kengligini. To'shi otilib chiqqan variantidan. Quloq tashlashlari, kallalari, akalar, костяк lar ham oyoqlarga, necha oyoqlarga, to'rtta oyoq, stakan tuyoq. Костяк lar o'ta мощный sidan. Qo'chqorimizni стойка si nima deyapti? Unday bo'lsa, buni обзор ini qilishni boshladik. Akram aka, buni yosh oyligi qanaqa? O'zidan endi 2 tishga chiqdi hozir. Bitta ko'rsatingchi. Ko'rsatdimi, yo'qmi? Ko'rsatiladi. Ko'zdan endi ikki tishga chiqdi. Oldini kengligi, akalar. Qo'chqorni oldini kengligi nima deyapti? To'shlar otilib chiqqan variantdan. Akalar, o'sha trenddagi jundan, mana bu simjun variantidan. Akalar, o'ta мощный костяк lari nima deyapti buni mana. Mashalloh. Bitta orqasini o'rganish dumbaraz rezidentni ko'rsataylikchi. Bo'ldi. Akalar, mana qo'chqor o'ta shashti balandidan boru. Baquvvat o'ta, G'olibjon. Baquvvat ekan ha, O'ta haqiqatdan. baquvvat. Akalar, nima deyapti qo'chqor? Mana dumbaraz rejlari ham mana dakansa haqiqiy arashandi original, akalar. Orqa oyoq kengligi, dumbaraz rej nima deyapti? Qo'chqor yirigidan, akalar, o'ta. Kalla garbonozlar, quloq joylashuvlar o'ta мощный sidan. Bo'y bastlarni o'lchab ko'rsataylikchi buni. Ushlanchi, Akram aka, mana shuni. Obunachilar, ikki tish qo'chqorimiz yerdan mana balandligi bo'ldi, shu. Mana shu metrga ko'ringan, akalar. Uzunligini ham ko'rib qo'yamiz. Uzunligini ham bitta ko'rsataylik, a. Ikki tish hali bu o'sadigan qo'chqor, obunachilar. Mana uzun qo'chqor. Yerigidan uzunligini bitta o'lchab berayin, a. Mana uzunligi, obunachilar, yelkasidan nima deyapti? Mana yelkasidan mana metr plyus, akalar, metrga olaverasizlar xullas. 1 metrga olaverasizlar qo'chqorimizni. Mana bu ko'rin narxida buni, Akram aka, asosiy o'ta gigant ekan haqiqatdan. Qancha maqtasa shuncha kam. 1500 dollarga beramiz. 1500 dollarga. Ha. Доставка si Xorazmgacha ketaveradi. Xorazmgacha, akalar, eshiklaring tagiga borganda pulini sanab olib qolasizlar inshaalloh. Unday bo'lsa, biz keyingi partiyasini chiqarishni boshladik. Qo'chqor o'ta gigant, akalar, inshaalloh boqqan, qo'yga qo'shgan odam rahmatini aytadi, xursand bo'ladi. Oyoqlari ham o'sha stakan tuyoq variantidan, akalar. So'nggi partiyasini ma'lumotini berishni boshladik, akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilar, so'nggi partiyasiga ham mana bunaqa qo'chqorni udari. Стойка ni qaranglar, belni ichiga kirgizib, kallani ko'tarib, o'sha o'ta kiyigidan, akalar, qo'chqor, oldi to'shlari otilib chiqqan variantidan. Buni ham ma'lumotini berishni boshlaymiz, videoni cho'zmagan holatda so'nggi partiyasi, lekin o'ta удар, akalar. Dumba разрез lari ham, obunachilar, mana bunaqa до конца variantidan, qarang. Orqa yoq kengligi ham мощный, o'ziga yarasha. Костяк lar mana, aka, mana bunaqa dahshatidan. To'rtta oyoq stakan tuyoq. Kallasi oppoq, kalla qulog'i oqidan so'ragan akalarimizga mana juda kelishgan. Unday bo'lsa, buni ma'lumotini beraylik, обзор qilib. Yosh oyligi qanaqa, Akram aka, buni? Ikki tishga chiqdi hozir. Qani, bitta ko'rsatingchi. Yangi chiqazgan. Bo'ldi, ko'rindi. Voy, u oldini kengligini. Oldi kengliklari juda мощный, akalar, qo'chqorimiz haqiqiy dahshatidan. Bo'y-bastlarni ham o'lchab ko'rsataylik a buni. Стойка ga necha, стойка ga? Bitta qo'yingchi, aka, metrda shu. Bo'ldi, mana yerdan, obunachilar, mana bo'y-bastlar, yerdan balandligi mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilaverasizlar, akalar. 90 плюс, uzunligini ham bitta ko'rsataylik a. Bo'ldi, keyin metr dahshatdan. Kvadrat, akalar, o'lchatmadi. Biz ikki kishimiz o'lchavmadi. Qo'chqor kvadrat variantidan 90 плюс ga 90 плюс. O'ta мощный sidan, akalar, nima deyapti? Buni narxida, Akram aka, so'nggi partiyasiga yengil qilib, chiroyli qilib. Buni 1200 ga qilib beramiz, G'olibjon. 1200 ga. Ha, 1200. Доставка si qayergacha? Bu Xorazmgacha ketaveradi, G'olibjon. Xorazmgacha. Akram aka, mana bu videoni hozir ko'rib qoldim. Qo'chqorlarni zo'rlarni chiqaribsizlar. Endi obuna bo'libdi, like bosdim. Ay, so'nggi partiyasiga qancha xayr qilib berasiz degan obunachilarning xayri qancha, aka? 500 ming. 500 ming xayri bor, a, 200 inshaalloh. ming desa, bu to'g'ri kelmaydi baribir. 500 ming o'tib beramiz. Obunachilar, shoshilib aloqaga chiqasizlar. Unday bo'lsa, bugungi video съёмка mizni yakunladik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Inshaalloh, akalar, duoda eslab turinglar bizni ham, mana bunaqa originallarimizni chiqarishda davom etamiz. Bitta qo'yib yuboringchi, mashaqqat aka, mana shu qo'chqorni yurgizaylikchi. Qo'yavering.